kunuzchilarga bo'lgan o'sha o'lim tahdidi, ya'ni o'sha Toshkent hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev tomonidan qilingan tahdidlar, bu bugungi jamiyatda bunday qolib ketmaslik kerak. Ya'ni mana xabarlar chiqdi, ikki tomon kelishib oldi, ya'ni ular kelishdi, shu bilan janjal tugadi. Yana kunuzchilar iltimos qilishyaptiki, shu voqeani endi boshqa o'zbekcha aytadigan bo'lsa kavlamaydi. Biz kelishib oldik. Bunaqasi ketmaydi. Bu tahdid juda ham jiddiy tahdid bo'lgan, ya'ni nafaqat kunuzchilarga, bu umuman bugungi O'zbekiston ommaviy axborot vositalariga tahdid deb bilish kerak buni. Va bu Jahongir Ortiqxo'jayev bu so'zi uchun javob berish kerak qonun oldida. Kunuz bilan bo'lgan voqea so'z erkinligi borasida O'zbekiston hukumati uchun ham yaxshigina sinov bo'ldi. Bu yerda oliy hokimiyat o'z so'zini aytishi va o'sha hokimni munosib tarzda jazolashi kerak edi, lekin afsus hali bu voqea sodir bo'lmadi. Tahrirlovchi zo'ravon ijro etuvchi hokimiyat vakili garchi qo'shtirnoq ichida bo'lsa-da 4. hokimiyat vakili bilan mana shunday o'zaro kelishib olgan bo'lsa-da, bu yerda boshqa masala yotibdi. Ya'ni ijro etuvchi hokimiyat vakilini 4. hokimiyat vakiliga o'lim bilan qo'rqitishi yotibdi. Bu aslida juda katta bir jinoiy, katta bir jiddiy hodisa bo'lishi kerak. Mana shu paytda hukumat, oliy hukumat o'zini so'zini ayta olish kerak edi. Agarki Toshkent shahar hokimi yoki har qanday yuqori mulozim, hattoki totalitar sovet davrida mana shunday haqoratlar qilganda va mana shunday gaplarni aytganda ham o'sha davrdagi mafkuraga ko'ra bunday shaxs hokimiyatda bir kundan ortiq qola olmas edi. Ayniqsa bu fikrlar jamoatchilik diqqat e'tiboriga tushgandan keyin. Yoki mana hozir dunyoda juda ham ko'plab avtoritar davlatlar bor. Mana shu avtoritar davlatlarda ham yuqori davlat mulozimi mana shunday haqoratlar, ayniqsa jurnalistlarga, ommaviy axborot vositalariga shunday haqoratlar qilganidan keyin bu shaxslarni hokimiyatda qolishi imkonsiz hisoblanadi. Lekin O'zbekistonda oliy hokimiyat boshqacharoq yo'l tutyapti. Va bu bilan bir vaqtning o'zida bir qancha nuqtalarga zarba berilyapti deyishimiz mumkin. Siyosiy elita, O'zbekiston davlatchiligi huquqiy davlatchilikni qadrsizlash yo'lidan ketyapti nazarimda. Chunki huquqiy davlatchilikda qonunlar hammaga birdek barobar ishlashi kerak. Agarki bir kichik bloger u yoki bu mulozimga nisbatan o'zining e'tirozini bildirganligi uchun 3 yil qamoqqa tashlanadigan bo'lsa, lekin davlat mulozimi jurnalistlarni o'zining ish vaqtida va ish joyida haqorat qiladigan bo'lsa, ularga tahdidlar bilan o'lim tahdidlari bilan murojaat qiladigan bo'lsa va hech narsa bo'lmagandek o'zining ishida davom etaveradigan bo'lsa, mana bu qadriyatlar inqirozi va davlat legitimligining inqirozi deyiladi. İstesem deydi Ochiboydin, mahallengizde sizni obro'sizlantiraman. Xohlasangiz, qo'shnilaringiz siz bilan gaplashmay qo'yishi mumkin. Xohlasangiz, 6 daqiqa ichida mahallagi ota-onangiz ustidan tahqirlaydi. Xohlagan paytda yo'qolib qolishingiz mumkin. Sizni hech kim izlamaydi, deydi. Bu gaplarni eshitgich butun tanam muzlab qoldi. Chunki mana shu voqealarni hammasini men o'z tanamdan o'tkazganman. Mana shu Karimov rejimi bilan kurashgan paytimda Mirziyoyev islohot olib borayotgan tizimda bo'layotgan kamchiliklarni yoritganim mahalim, men va mening oilam bilan mana shunday voqea hodisalar ro'y bergan edi. Bu bilan nima demoqchiman? Toshkent shahar hokimi Ortiqxo'jayev yo o'zini g'alchalikka solib, yo bilib, yo bilmay jamiyatdagi, davlat boshqaruvidagi haqiqiy holatni, haqiqiy zo'ravonlikni, haqiqiy illatlarni ochib berib qo'ydi. Haqiqatdan ham keyingi paytlarda adolat uchun kurashganlarga nisbatan, o'z haqqini talab qilganlarga nisbatan nimalar sodir bo'lmoqda. Hatto Mirziyoyev vaqtida ham kuch ishlatish, ko'zini qo'rqitib qo'yish avj olib ketdi. Endi biz O'zbekistonda, ayniqsa shu Shavkat Mirziyoyev kelgandan keyin g'alati g'alati ishlar bo'lyapti.
ya'ni qonunchilikda shu rahbarlar tomonidan buzilishi juda keng miqyosda kuzatilyapti. Ayniqsa shu hokimlar tomonidan juda ham katta bir miqyosda qonun buzishlar ketyaptiki, eng achinarlisi na Oliy sud, na bir bosh prokuratura deymizmi, ichki ishlar vazirligi, ular ko'z yumyapti mana shu rahbarlarni bugungi qilayotgan shu hurmacha qiliqlariga. Bunaqa voqealar shu qonunchilik tomonidan aniq bahosini olmayapti-da. Shuning uchun mana oxiri yarq etib kecha chiqdi. Mana shu yoz oylarida bo'lgan tahdidni biz bugun eshityapmiz uni. Tasavvur qilyapsizmi? Kun ustchilar bu tahdidni ichlariga yutib chiqib ketishgan, kimsaga birovga aytishmagan. Agar o'sha kunlar shu tahdiddan keyin boshqa birekta jurnalistlar yo'qolib qolganda, shu kun ustchilar indamay yurarmidi? Bizga shunaqa tahdid bo'lgan edi deb aytishmasmidi? Jamiyat bundan keyin hokimiyatga ishonmaydigan bir holatga tushib qoladi. Aslida bu oliy hokimiyat uchun, davlatchilik uchun jiddiy zarba hisoblanadi. Uning ustiga mana shu voqealardan keyin O'zbekistonda so'z erkinligi shakllanib borayotgan so'z erkinligiga ishonch anchagina pasayadi. Chunki jurnalistlarga mana shunday tahdidlar qilgan shaxslar hokimiyatda qolar ekan, jurnalistlarning ichkarisida va tahririyatlarda parokandalik boshlanadi. Hokimiyatga va jamiyatga ishonch yo'qoladi. Chunki ularga kafolat berilmas ekan, ular jamiyatning muammolarini olib chiqish imkoniyatiga ega bo'lmaydi. Bayli keyingi paytlarda jurnalistlarga va huquq faollariga Mirziyoyev hukumati tomonidan kuchlatar tizimlar tomonidan olib borilayotgan zug'umlarga e'tibor qarataylik. Masalan, xorazmlik shoir Mahmud Rajab bilan bo'layotgan voqealarni yoki bo'lmasam 3 yoshga to'lib-to'lmagan 2 nafar egizaklarning onasi bloger Nafosat Allashkurova bilan bog'liq hodisalar yoki bo'lmasam taniqli jurnalist Davlat Nazar Ruzimetov bilan bo'lgan fojialarni olib qaraylik. Mana shu hodisalarni biz uyushtirdik. Biz mana shunga qodirmiz deb aytib qo'ydik-ku Ortiqxo'jayev. O'zini g'alchaga solib aytdimi? Nima uchun aytdi bilmayman, lekin buni aniq-taniq qilib aytib qo'ydi. Bu tahdidlar masalasi har doim ochiq qoladi, ochiq qolish kerak va o'ylayman, bosh prokuratura bu voqea bilan shug'ullanish kerak, jiddiy shug'ullanish kerak. Aslida normal davlatda bunday tahdid qilgan odam 1 minut ham joyida qolmasligi, o'sha qonunda belgilangan nimada javob berish kerak. O'zbekiston reputatsiyasini ijobiylashtirishga, yangi O'zbekiston degan loyihalarga zarba berilyapti. O'ylaymanki, oliy hokimiyat yoki O'zbekiston davlatchiligi mana shunday vaziyatlarda imkon qadar bor kuchi bilan bu qanchalik iqtisodiy yoki siyosiy boshqa bir qiyinchiliklarga olib kelmasin, huquqiy yo'l tutishga harakat qilish kerak edi deb o'ylayman. Chunki mana shu tutilgan hozirgi davrda so'z erkinligi, fikrlash erkinligi, jurnalistlarni himoya qilish va huquqiy davlatchilikni inkor qilinishi alal oqibatda hokimiyatni o'ziga kattaroq muammolar olib kelishi mumkin. Haligacha oliy hokimiyat vakilidan biron bir munosabat chiqmadi. Bu albatta O'zbekistonda so'z erkinligi borasidagi xavotirlarga o'rin berishi tabiiy holat deb o'ylayman. Keksalarimiz aytganda boylik bu qo'lning kiri, u bugun bor, ertaga yo'q. Ertaga nima bo'lishini Xudo biladi, ammo siz bilan bizning qo'limizda, jurnalistlar qo'lida. Shoir tili bilan aytganda, qalam bilan oldi Alisher temir tig'i yetmagan joyni degandilar. Xuddi shunday atomsiz dunyoni egallashga qodir bo'lgan qalam bor bir paytda nimaga kun o'z jurnalistlari qo'rqdi? Nimaga g'ururi shani uchun kurashmadi? Nima uchun og'zi qiyshiq bo'lsa ham boyni bolasi so'ylasin degan qabilda bir o'qimagan o'rtda ma'lumot egasi bo'lgan shahar hokimining oldida bosh egdi. Bundan mening nafsoniyatlarim yer bo'lib ketdi. Nimalar bo'layotganiga ba'zan biz ham baho bera olmay qolamiz jurnalistlar. Biz faqat bo'layotgan voqeani ko'ramiz-da, shunga qarab gapimizni gapiramiz, tamom. Aslida qonunchilar yaxshi ishlash kerak. Qonun ustuvor bo'lish kerak deymiz, lekin afsuski O'zbekiston unday emas hozir.